Xitoyning Sharq Turkistondagi qo'rchoq raisi Shuhrat Zakir Sharq Turkistonda millionlagan Uyg'ur va boshqa musulmonlarning lagerga qamalganligi haqidagi xabarlarning yolg'on ekanligini aytdi hamda bu joylar tarbiyalash markazlaridir, yotoqlik maktabga o'xshaydi dedi. Xalqaro jamiyatning Sharq Turkistondagi jazo lagerlari haqidagi andisha va ayblashlarga qaramasdan Xitoy bu razil siyosatini davomlashtirmoqda. Berma taratqullarining xabar qilishicha, bir balvoq bir yo'l qurilishining bir qismi sifatida Xitoy Bermada yangi bir shahar qurib chiqmoqda. Bu shahar Bermaning eng chong shahri bo'lgan Rangan shahriga qo'shni bo'lib, daryo orqali ayrilib turadi. Yer maydoni 80 kvadrat kilometr. Planining tunji bosqichi ul asla qurilishlari bo'lib, 1,5 milliard dollar mablag' selingan. Lekin Berma taratqullarida ko'rsatilishicha, Rangun doiralari bilan qurilish to'xtami tuzgan qatnash qurilish guruhi bundan burun Bengal, Sri Lanka, Malayziya, Keniya va Tanzaniya qatorliq davlatlarda huddiga olgan qurilishlarida ayblashlarga uchirgan. Dunyo Uyg'ur qurultiyi hay'ati bilan Sharq Turkistonlik qozoq faoliyatchi Ömer Bekkali Germaniya tashqi ishlar ministrligini ziyorat qildi. Hay'atni Germaniya hukumatining kishilik huquq amaldori kutib oldi va Sharq Turkiston masalasi haqida fikr almashtirdi. Yana bir tarafdan Uyg'ur faoliyatchi Ruqiyat Turdush xonim Kanadada bir yig'inga qatnashib, Sharq Turkiston masalasi haqida savollarga javob berdi va yig'ilish lagerlari haqida ma'lumot berdi. Xitoy navbatda JF-17 tipli qurilish planining belak 3-nusxasi orqali Amerikaning qisqa vaqt ko'p setiladigan F-16 urush aeroplani bilan raqobatlashmoqda. Xitoy Chengdu aeroplan shirkati ta'minlagan texnika bilan Pokiston JF-17 tipli aeroplanining belak 3 nusxasini yasab chiqmoqchi. Planga asosan 2019 yilning oxirida ishlab chiqarish boshlanadi. Eng keyin degandimi 2021 yili ishlatishga boshlanadi. Avstraliya askarlari ishg'ol ostidagi Sharqi Quddusga joylashgan Qubbatus sahroga hujum qildi va Haram-i Sharifning barliq ishlarini taqadi. Quddus Islomiy vaqflar idorasining bayonotchisi Faraz Al-Dibs Avstraliya soqchilari, imomlar va masjid xodimlariga hujum qildi, masjidning barliq ishlarini taqib etdi dedi.